assalomu alaykum muhtaram yurtdoshlar surxondaryo viloyati termiz shahrida umidjon kaliforniya qizil yomg'ir chovalchang biznes bilan shug'ullanaman bodroq biznesdaka uy qurib sotish xullas biznesimiz ko'p undan tashqari an shu youtube ijtimoiy tarmog'ida reklamalar qo'yib boramiz agar sizni uyingiz do'koningiz nima bo'lsa sotiladigan reklama qilib berishimiz mumkin yeringiz termiz shaharni ichida bemalol agar boshqa viloyatdan bo'lsa telegramdan tashlab beradi bizneslaringizni reklama qilib berishimiz mumkin ho'p sal <Safe> sekinroq <rév> gapiryapman <marka> kechki payt video olinyapti bu nima narsa desak bu mana shu yergacha edi shu to'la patalogiyada oldingi videolarni ko'rgan bo'lsa biladi odamlar bu sezondan oxirgi sezondan qolgani astatik tarqatishga ham vaqt bo'lmayapti tarqatsak bir ikki kun yaxshi mehnat qilsak tarqatib tashlaymiz tarqatishga ham vaqt bo'lmayapti choppa chop yangiliklar bilan yuribmiz shuning uchun chopa cho'pib yuribmiz hop bu nima narsa bu narsa bodroq oddiy o'zimizni jaydari makkadan chiqadi ya'ni tovuqqa beradigan makkangizdan mana shunday yegui bodroq chiqadi hop bu qanday narsa mana misol uchun mana shu narsa bodroq mana shu bodroq mannday tepalarda tegib teshilib qolgan отдельно qo'yilgan moshinga to'kilmasligi uchun uch ming so'mlik myakkani olasiz mana yani shu bitta qopi e, taxminan uch yarim kilodan to'rt kilo ikki yuzgacha chiqadi uch kilo to'rt yuzdan to'rt kilo ikki yuzgacha chiqadi kilosi yigirma uch ming qopda bankalab sotishga sakson ming so'mdan beramiz bir qopini biz bitta qopini sakson mingdan beramiz e, o'sha bankalab sotaveradi bozorda o'tiribman qayerda bo'lsa ham endi bu narsa qanday sotiladi desak bu amerikancha bozoroga nisbatan daromadi zo'r ya'ni bir kunda eng kamida olti yuz ming so'mdan bir million ikki yuz minggacha ya'ni yuz dollargacha bemalol daromad qola olasiz bitta smena bitta apparat ishlasa uch mingdan makkani olasiz o'zini shirasi bor shirasi beriladi tushuntiriladi manzil beriladi сsвяz qilib beriladi bizni shogirdimiz deb olaverasiz yukni qozog'iston qirg'iziston tojikiston bemalol apparatni olib ketishlaringiz mumkin o'zimiz o'zbekiston farqi yo'q qayerdan bo'lishingizdan qat'iy nazar apparat ola olasiz apparatni narxi ikki ming dollar hop nima uchun ikki ming dollar apparat oddiy narsa unchalik bir vahimali narsa emas endi apparatn biz ham vaqt zamonida o'ttiz million so'mga olganmiz o'rgangan paytimizda olganmiz e, bundan o'tgan e, sezonda beshta apparat sotganmiz o'zimizni e, o'zbekistonga uz boshqa joylarga sotganmiz apparat olaman deydiganlar bo'lsa oddiy uch ming so'mlik maykani yigirma uch mingga aylantirsa bo'ladi mana klyonka qopiz bir ming ikki yuz so'm turadi bitta qopi bu bodring qop bolgarskiy bodring qopdan olaverasiz bodring qop bo'lsa qalinroq bo'ladi balgarski qopi sal ingichkaroq bo'ladi xullas oddiy maykani mana shu darajaga yetkazsa bo'ladi ho'p bu yerda hozir taxminan bir ikki uch to'rt besh olti yetti sakkiz to'qqiz bo'lsa uch to'rt besh olti yetti sakkiz to'qqiz o'n to'qson bir yuz sakson ikki yuzdan ziyod mana shu yerda почти o'n sakkiz million yigirma millionlik yuk bor shuni o'zi mana shu holatni o'zi yaxshi harakat qilsak ikki uch kunda chiqamiz faqat sezon iyun iyul i iy avgust yigirmasigacha sezon tashiydi ya'ni bir kunda yigirmata qop apparat yigirmata qop chiqaradigan bo'lsa tarqatadigan bo'lsangiz sezon paytida yigirmata o'ttiztani bir kunda bemalol tarqata olasiz ya'ni bir ikki yuzta do'kon qo'ysangiz bunisi tuganguncha aylanib kelaverasiz hozirgi kunda issiq bo'lganligi uchun odamlar suvga suvga мороженga tashlamaganligi uchun bunaqa shirayli narsa kamroq yeydi avgust yigirmasida sezon boshlanadi xudo xohlasa birinchi sentyabrdan sezon maktab joylariga buni faqatgina yosh bolalar yeydi deb tasavvur qilmaymiz buni katta odamlar ham yeydi buni asalligi ham ikkita retsept beriladi asallik и upali retsept beriladi bu upaligi asallik bir oygacha turadi tayyorlangandan keyin a upalik esa bir yilgacha turadi mana shu holatda qopda bo'lsa salqin joyda tursa bir yilgacha hech narsa qilmaydi qolib ketdi hech narsa bo'lmay qoldi bunday bo'ldi bunday bo'ldi degan gap yo'q misol uchun oilaviy ishlayman desangiz ham qilib apparatni ishlab chiqarsangiz bo'ladi ishchi ikki yuz ming so'm misol uchun bir yuz kilomakiga ikki yuz ming so'm biz ishchiga pul berardik sezon payti endi xudo xohlasa avgust yigirmasidan yana boshlaymiz hozir ham ketadi hozir ham sotsa bo'ladi faqat sal kamroq agarda gavjun joylar bo'lsa ayniqsa vodiy toshkent territoriyasi bo'lsa bizda biz bozor misol uchun surxondaryoda <laughs> ikkita bozor bor termiyda bar xil joylarda beshta oltita bozor bor bozorlar oldiga qo'ysangiz arzon narsa bir ming yetti yuz ellik so'mdan bitta bonkasini bergan bo'lasiz sotadigan odam uch mingdan sotadi agar o'ziz chiqarib o'zigiz ishchi qo'yib ishlasangiz вообщем ham daromad ko'p bo'ladi ikki milliongacha daromad qilsangiz bo'ladi bir kunga agarda mana shu ikki ming dollar apparat apparatni ichida nima bo'ladi apparat bitta apparat beriladi o'sha shira beriladi o'sha o'shabesh taxminan bir tonnaga yetiladigan shirasi beriladi подарочный yotoq joyi ya'ni ikki kishi bo'lib kelsangiz bitta sherigingiz bilan yo ishchingiz bilan kelsangiz sherigingiz o'zizga yotoq joy qilib beriladi ertalabdan kechgacha o'rgatiladi yeb ichish hamma narsa bizni bo'ynimizda bo'ladi faqat siz kelasiz ikki ming dollar berasiz apparat bir haftada tayyor bo'ladi ming dollar zalog tashlaysiz kelganingizda ming dollarni berib apparatni o'rganib ketasiz apparat ko'rsatilmaydi nima uchun videoda ko'rsatilmagan desangiz apparat qo'l bola narsa o'rganib olish nosi bor ehtimoli bor shuning uchun apparat ko'rsatilmaydi pul to'liq tuul, to'langandan keyin biz apparat oddiy narsa yana qaytarib aytyapman taxminan besh yuz dollar olti yuz dollarga bitadi apparat yaxshi normalniy narsa chiqsa besh yuz dollar olti yuz dollarga bitadi agar material topilsa bo'lmasa sal qimmatroq bo'ladi xullas yuz dollar kelgan paytingizda yeb bicharingizga расход qilinsa yetti yuz dollar rасход qilingan bo'ladi qolgan um, pul biz foydamizga ishlayapmiz endi bu hech kimga majburiy emas apparat olish kimdir qimmat bunday deyishi mumkin hammani o'zini o'ylovi bor shunaqangi biznes qilaman desa misol o'zbekistonda besh yuz olti yuz ming emas mayli eng kami olti yuz ming besh yuz mingdan topib yigirma besh kun ishlagan taqdiringizda ham o'n ikki yarim million so'm pul topasiz bir oyda eng kamida ming dollar pul topasiz yetadi sizga bemalol faqat ozgina harakat qilish kerak reklama endi do'konlar qanday oladi desangiz shunday olrasiz bitta qopni olasiz mana shu qopni shunday sizga olib borib berasiz aka sen sotaver sotilib bo'lgandan keyin pulni olaman deysiz yangi do'konlarga a u boyaki olgandan keyin bepulku pul bermayaptiku sizga bezovta qilmaydi olib qoladi sotaveradi bir haftada sotar o'n kunda sotar sotib bo'lganingizdan keyin kelasiz sakson mingga bergan bo'lsangiz u ellik ming bitta qopidan eng kamida foyda qiladi o'ttiz besh mingdan kilosini sotgan taqdirda mayda do'kon o'ttiz besh minga sotadi ellik ming foyda qiladigan bo'lsa yana bitta berganingizdan keyin ujе o'zi telefon qilib boshlaydi aka yuk tugadi bizga yuk olib kelasizmi deb boshlaydi biz hozir biagomus berayotganimiz uchun katta mashinamiz o'sha biogoms bo'lganligi uchun yuk tarqatolmayapman bir moshina yaxshi bir yana bir ikkita yukim bor shuni berib olsam moshinani yaxshilab yuvib bir kun tarqatsam kamida ellik oltmishtasini bemalol o'ynab tarqatib tashlayman katta qopda qo'ysa bo'ladi katta qop deganimiz bir yarim metrlik qop bo'ladi o'n beshta ketadi o'n beshta botroq ketadi xullas ishlasa bo'ladi pul qilsa bo'ladigan biznes kimgadir shu biznes qiziq bo'lsa kuniga olti yuz mingdan yuz dollargacha pul topaman deydiganlar bo'lsa ikki ming dollar puliz bo'lsa kirsangiz bo'ladi apparat svetda ishlamaydi propan gaz balonda ishlaydi uni ham yo'lini aytaman arzonroq varianti bor hamma narsa tushuntiriladi nima bor sirimiz bo'lsa bilgan sirimiz bo'lsa hamma narsa o'rgatiladi bo'ldi o'rgandim umidjon degandan keyin bitta duo berib jo'natiladi yana qaytarib aytyapman svetda ishlamaydi xuddi mana shunday bitta lampochkangiz bo'lsa propan balonda ishlaydi bitta propan balon olasiz qolgan farsunka hamma narsasi bizni hisobimizdan beriladi komplekt beriladi и o'sha bir tonnaga yetadigan o'sha shirasi qo'shib beriladi и retsept ikkinchisiga o'sha shiralik ya'ni asalli bodroqni ham o'rgatiladi kimgadir kerak bo'lsa mana shu biznesni qilaman deydiganlar bo'lsa aloqaga chiqaerasizlar faqat buni ayol kishi qilolmaydi ayol kishi qilsa ishchi olib ishlatish kerak erkak kishi apparat kattaroq narsa mayda popkonga o'xshagan apparat emas og'irroq erkak kishi qiladigan ish xullas biznes agar ayol kishi ishlaydigan bo'lsa ishchi olib ishlatsa ayol kishi tarqatsa bo'ladi ko'p opalarimiz chiqyaptida meni xo'jayinim yo'q qilmoqchi edim deb chiqyapti lekin ayol kishini o'ziga bir o'zi apparat ishlata olmaydi shuning uchun erkak kishi kerak ishchiga ishlatib yukni tarqatsa bo'ladi ayol kishi bo'lsa aloqaga chiqaverasizlar kimgadir shu biznes qiziq bo'lsa sizlar bilan biz qo'limizdan kelgancha bo'lishamiz yordam beramiz hammasiga sizlar bilan surxondaryo viloyati termiz shahrida omidjon sog' bo'lamiz reklamalar bo'lsa qo'limizdan kelgancha obuna bo'lib qolamiz